Yo, barcha assalomu alaykum. Qandaysizlar? Yaxshimisizlar? Yaxshimisizlarmi? Mening yangi videomga xush kelibsizlar. Bu mening yangi videom. Bugun bitta yashimachoq o'yinini o'ynab ko'ramiz. Bu o'yinda o'ynashga ana yo'q, menimcha bu o'yinni bilsam kerak. Yashashimiz kerak, yashinish kerak. Yashashga hammasini tushuntirib beraman. Qaysi birdir teleport qilar mana. O pullar pul olish kerak, pul olish kerak. Uxlatish kerak. Pulni uxlataman deb nimalar qiladi? Hozir mana burchakda tushuntirib beraman. 2 1 0. Uzr, obunachilarim, qandaysizlar? Yaxshimisizlar? Yaxshimisizlarmi? Barchaga assalomu alaykum, YouTube ahli. Bugun mening yangi videomga. Bu videoda nima deydi? Bizda ishlashadi. Kimdir muzlatdi menimcha. Men esa mazza qilib o'tiribman. Mazza qilib. Kimsa yaramas. Ish qilib u emasmi? Bu yoqqa kim bo'lsang ham o'lib qolasan bu joyingda. Yurmas, qo'pchiq. Men aytganim qilmayapti. Yoki u menga pistirma bo'lsa-chi. A? Bilmadim shunga. Bitta borib ko'raylikchi. Mana bu yerlarda ko'rdim. Böyle. Qo'pchiq ekan. Bekor ushlanadi yo'qda. To'ppa-to'g'ri. Hoziroq obunachilar, sizlar bu videoga hoziroq like bosib obuna bo'lishlaring kerak. Menga bu boshqa videolarga motivatsiya bo'lgan bo'lar edi. Xo'sh, vaqtim kelib, nima qilsam ekan? Nenda rengi bo'ladi? Necha shopni ko'raylikchi. O, shopni ko'rmasa bo'lar ekan. Sandiq ochsa bo'lar ekan. Yaxshi. Manimcha, nechta Robloxlar ekan? 19 ta Roblox, 19 ta Roblox, 19 ta Roblox. Tushunmayapman. Inglizchaga tushunmayman. Agar aytib qo'yinglar, tushunganlar. 39 Roblox, 39 Roblox, 19 Roblox. Menda buncha qimmat narx aytyapti. Bizga ham kelishtirib bersin. 1 10 Roblox desin, 9 Roblox. Ko'p narx aytib yuborishdi-ku ular. Zerikib yuramiz shu yerda. Hozir men hozir pastga tushaman. Erkakchasiga mayli, men ayollarda ish ko'rmayman. Ayolda ish ko'rmaslik kerak. Bu yerda bunday gap qilib o'tirsam, gaplashib nima bo'ladi? Erkak ishi emas-da bu. Yov yuramas, yov yuramas. Qayda o'zi bu? To'xta, Hali yo'qlarda turibdi. Hozir men tushaman. Hozir sizlar obuna bo'lib like bosasizlar. Va bilaman hozir bosmagansizlar. Bilaman hozir bosmay turibsizlar. Sizlarni ro'p-rosa tushunib turibman. Mayli, unda hozir 1 3 gacha sanaymiz. 1 2 3 1:20 da. Sakraymiz, o'lib qolaman, o'lib qolaman. Mayli. Erkakcha sakrayman. Xo'sh. Mana obuna bo'lgan desalar degan umiddaman. Yaramas, yaramas. Nima qildi? Ey, nima qilishdi? Tushib ketdim. Yaramas. To'xta. Опа. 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 Ya'ni yo'qdan Yo, men teleport qilmayman. Shunchaki o'zim yuraman. Eh, ana yerga qaranglar. Menga super zarba yaramas. Tushmadim. Yana bitta urinib ko'ramiz. Bir, ikki, uch. Yetib chiqdik. Obuna bo'lgan deganlaringga umiddaman. Kimlar o'libdi, kimlar o'lmabdi? Ha, mana bu odamlar bitta odam o'libdimi? Boshqa hamma tirik qolibdi-ku. E? Smk A2 simga A2, bu qanaqa o'zi? Bu qanaqa joy bo'ldi endi? Ya ha, nima qilay? Yana kimdir tanla. Xo'sh, xonamiz. Hali qochishlar bo'lyapti. Biz shu xonada yashirinamizmi? Bo'ladi. O'yinxona ekan, yaramas. Xo'sh, endi kim? Ha, yaramas aytuvdim. U menga tushmadi, menga tushmadi, menga tushmadi, menga tushmadi, menga tushmadi. Yaxshi, yaxshi. O'zi aytgancha men sizlar bilan Krimerda hech kim ishlamaydi. Ana, eng chapda ko'rinib turibman Krimer. Mana shu menga. Ey. Nima qilyapti bu? Beraman. Qo'sh, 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 qo'sh. Mana bular ustiga chiqib olishimiz kerak-ku. Qo'y. Bu qisqacha video bo'ladi, aytib qo'yay sizlarga. Yaramas, nima bu? Ye. Давай, давай. Yaramas qizil ekan. Qo'y. Опа! Ye. Biz o'yinxona ichiga kirdik. Ko'p tokchalarni to'xtanglar, to'xtanglar. Ko'p tokchalarni eshitamiz. Ko'p tokcha. Menga turqi yoqmadi, mana shu ko'p tokchalar turqi. Labirintdan o'tamiz. Bismillah. Hop, meni. Qidiryaptimi bizni? Ha, agar bizni ushlamoqchi bo'lishsa, biz tepaga chiqib ketamiz. Xo'sh, nimalar bor ekan? Xavfsiz bo'lishimiz uchun mana bu chiqib olamiz. Va ko'p tokchalar ustida parkur. Mana bu turqini qaranglarda. Mana turqni. Mana shu turq yo'qmayapti. Mana turqinga qaragim kelmayapti senlarni. Bo'ldi, mana bu ballar nima bo'ldi endi? O. Nimalar beradi? Podarkalar bormidi? O, kristalcha, o. Jekchan. Ya, biz borib ketdik. Xo'sh, endi shu nima sotib olsak bo'lar ekan? Qora to'ynik nechi pul? Bizda unchaga yetmaydi-yu. Yelim 750. Ku 750 ku. Ya voy, mana bu yo'qolsin. Shopdan keyin nechta? Bizda qanaqadir yelim sotib oldik. Bo'ldi, kristalimiz ham qoldi. Almazimiz. Xo'sh, endi nima qilsak bo'ladi o'sha narsa bilan? Menga yoqadi shu narsalar. Xo'sh. Balmi. Yo, давай. Yana ikkita yana narsa qolibdi. Yo, bularni unutibmiz-ku. Zo'r narsa berdi. Yo. Nima bu? Hello. Xo'sh. Hello. Ha, turkmenga yoqadi. Ey yaramas. Yemani. Opa. Opa. Salom berdik. Kim bo'lsang ham. Mayli, erkakcha yana tushamiz. Yana obuna ko'rmagan bo'lsalaringiz bo'lsanglar. Yo, yo. Salom berdik. Salom berdik sizlarga. Yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. Qayerda qilishyapti? Hey, hey, hey. Ke. Salom. Nima? Nima qildi? Yo, salom berdik. Salom berdik. Salom berdik. To'xtanglar. Endi salom beramiz endi menga. Menimcha meni tutib olishdi. Yurmas xo'rozchi. Endi obunachilar, meni bu videom tugadi. Endi kanalga obuna bo'linglar va bu videom tugadi. Yoqimli, maroqli ko'rgan bo'lsalaring menga ham yaxshi. Mayli, bo'libdi. Bo'pti.